So'zkalar so'rg'ichlarni qaynatish mumkin emas. Ko'pchilik ota-onalar sterilizatsiya qilaman, dezinfeksiya qilaman deb so'zkalarni qaynatishadi. Qozonga solib qaynatishadi. Bunaqa qilish mumkin emas. So'zkalar lateks yoki silikondan tayyorlanadi. Ikkalasi ham issiqlikka juda chidamsiz bo'lgan materialdir. Lateks bu tabiiy mahsulot, kauchukdir. Kauchuk issiqlikka chidamsiz, juda ham yumshoq bo'lgan material. Issiqlik ta'sirida tez eskiradi va shaklini o'zgartiradi. Ha, silikon issiqlikni yaxshi ko'taradi, lekin issiqlikda bu ham tez eskiradi. Ko'zga ko'rinmaydigan treshinalar, ya'ni yoriqlar paydo bo'ladi. Bu esa u yerda oziq mahsulotlarning saqlanib qolishiga, bakteriyalarning saqlanib qolishiga olib keladi va tez eskiradi. O'zi so'zkalar 1 oy davomida ishlatish mumkin. Qaynatadigan bo'lsak 10 kun, 15 kungacha yetadi. Lekin 10 kun, 15 kunda ko'pchilik ota-ona qayta yangisini olmaydi. Bitta yangisini olsa shundoq ham 2 oylab ishlatishadi, 3 oylab ishlatishi mumkin. Ba'zi ota-onalar plastmassa butilkalarni ham qaynatishadi. Bu ham mumkin emas. Plastmassa butilkalar qaynatilganda o'zidan zahar ajratadi. Bu mumkin emas. Mikroplastiklar ajratadi. Mikroplastik bola ichib olishi natijasida butun organizmga tarqab ketadi. Chunki juda ham mayda, ko'zga ko'rinmaydigan darajadagi zarrachalar ajrab chiqadi. Plastmassa butilkalar qaynatilganda.